Assalomu alaykum. Ahli YouTube, o'zbekim uylarining ashaddiy muxlislari, hammalarni hayit ayyomingizlar bilan. Bizda zo'r hayit ayyomiga uyda o'tirgan ko'pchilik bizaga shogird bo'lmoqchi bo'ladi, ko'pchilik bizamni ishlamoqchi bo'ladi, aksiya. Mana kim qo'ni qo'shningizlar, yaqinlaringizlar uyimni sotaman. Mana shu o'zbekim uylari kanaliga qo'yishim kerak deganlarni bizaga ro'para qo'yorsanglar. Taklif qo'yorsanglar kim tanigan bilganlaringlar qatiyabi bizani ko'pchiligingiz tanib qolgansizlar. Ham skidka qilib beramiz sizlar orqali chiqqan odamlarga, ham o'zingizlarga ham tushundinglar? Sog' bo'linglar yaqinlarim, sog' bo'linglar. Yana bir bor hayit ayyomingizlar bilan. Plastigingizlarga pullarni to'ldirib beramiz bizamdan cho'tki ishlasanglar. Sog' bo'linglar.